Assalomu alaykum do'stlar. Stomatologiya Moskva shahri metro Oktyabrskiy poliya stansiyada joylashgan 7-liniya do'stlar, metroga adashmaymiz, metroga ahamiyat beramiz. Stomatologiya WhatsApp nomerlar yozilgan, WhatsApp, Telegramlarda telefon qilamiz. Navbatdagi bemor akamiz savol berdilar. Doktor, tishlarim yemirilib ketdi, sovuqdan juda qattiq og'riyapti. Mana ko'ramiz. Bu akamizda patologik yemirilish tishlarida. Muzday muzqaymoq yeganlaridan keyin bu tishlarda juda kuchli og'riq paydo bo'lgan. Ko'ramiz bizlar mana. Yopamiz. Ko'ramiz bizlar. Mana qanaqa yemirilish. Sekin yopamiz, sekin. Ochamiz. Patologik yemirilish sabablari do'stlar. Orqalarda tishlar yo'qotilgan mana. Bu tomonda ham yo'qotilgan tishlar. Bularda tishlov balandligi, prikus balandligi cho'kkan. Natijada faqat frontal oldi tishlar bilan ovqat changaydilar. Ko'ramiz do'stlar. Mana bu yerda barcha tishlarida muzday marojna, muzqaymoq yeyish natijasida bularda og'riq zirqirab kuchayib ketgan. Barcha tishlari nervi olindi, mana og'riq bezovta qilayotgan tishlar aniqlanib, davolash o'tkazildi. Nervlar olib, plomba qilindi. Bu tishlar ham xuddi shunday. Buni oldini olish uchun patologik yemirilishda tishlov balandligini tiklash uchun albatta tish koronkalari bilan tiklanadi. Ko'ramiz do'stlar. O'ng va chap tomondagi tishlarning balandligini ko'ring. O'ng taraflarida tishlar normal holatda, chap tomonda tishlarning patologik yemirilish kuzatiladi. Stomatologiya kanalimizga patiska bo'lamiz do'stlar, e'tiborli bo'ling, kuzating, like bosing. Do'stlarga tarqating. Aziz musofirlar, qayerda bo'lmang, tishlaringizni o'z vaqtida davolating, o'z vaqtida stomatolog qabuliga boring. Mana bu akamizda patologik yemirilish natijasida birdaniga 4-5 tishlari og'riq bezovta qilgan. Sog' bo'lamiz, omon bo'lamiz aziz do'stlar.